Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turf oldim. Al Arabiya axborot agentligining 18-aprel kungi tasdiqlangan ma'lumotlariga ko'ra, IŞİD guruhining barcha a'zolari yakshanba 17-aprel kuni ommaviy tarzda sobiq rahbarining o'ldirilishi munosabati bilan butun Yevropadan Ukraina urushi soyasida qasos olishga ont ichgan. Bilmasangiz, eslatib o'tishimiz mumkin. IŞİD guruhining rahbari Abu Ibrohim al-Hoshimiy al-Qurayshi 2022-yilning 3-fevral kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining maxsus qo'shinlari tomonidan Suriyaning Harim tumanida o'ldirilgan. Aniqrog'i, IŞİD rahbari Qo'shma Shtatlar maxsus otryad qurshovida qolganini bilgach, o'zini o'zi portlatib yuborgan. Al Arabiya axborot agentligiga IŞİDning matbuot kotibi Abu Umar al-Muhojirni ma'lum qilishiga ko'ra, 18-aprel kuni guruh a'zolarining barchasiga Ukraina urushi soyasida Yevropadagi to'xtatib qo'yilgan qurolli harakatlarni qayta tiklash to'g'risida buyruq berilgan. IŞİD matbuot kotibi Abu Umar al-Muhojirni Al-Arabiya agentligiga ta'kidlashicha, salibchilar bir-biri bilan Ukrainada jang qilayotganidan foydalanib, IŞİD sobiq rahbari uchun Yevropadan shafqatsiz tarzda qasos oladi. Endi shu yerda Birlashgan Millatlar Tashkiloti raisi Antonio Guterreshni butun dunyoni aldagani bilan bog'liq kutilmagan faktga yuzlanamiz. Bloomberg axborot agentligini 19-aprel kungi ma'lumotlar qaraganda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasidagi brifingda Birlashgan Millatlar Tashkiloti raisi Antonio Guterreshga "Siz Putin bilan bog'lanishga harakat qilib ko'rdingizmi o'zi?" deb savol berishgan. Antonio Guterresh esa "Vladimir Putin bilan Ukraina urushi boshlangan 24-fevraldan buyon bog'lana olmayotganini" aytgan. Biroq Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskov Kommersant agentligini qayd qilishicha, Birlashgan Millatlar Tashkiloti raisining bu javobini shunday izohlagan. Bir eshitib ko'ramiz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti raisi Antonio Guterresh 24-fevraldan keyin bir marta ham prezident Putin bilan bog'lanishga harakat qilgani yo'q. Bu tashkilotning raisi u yoqda tursin, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ajratilgan liniyaga 24-fevraldan buyon hech kim qo'ng'iroq ham qilmadi. Bundan shunday xulosa qilish mumkinki, bugungi feyklarning bosh bo'g'ini aynan Birlashgan Millatlar Tashkilotidan boshlanmoqda. Ya'ni baliq boshidan tushungan tushundi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz.